o'tgan so'nggi yangiliklar haqida haftalik dayjestda xabar beramiz. Xabarlarni Toshkent davlat sharqshunoslik universitetiga bo'lgan xalqaro tashriflar bilan boshlaymiz. 2025-yil 2-noyabr kuni oliygohimizga Xitoy Xalq Respublikasining Lanzhou universiteti vakillaridan iborat delegatsiya tashrif buyurdi. Shuningdek, oliygohimizda Yaponiyaning Daiwa House Industry kompaniyasi vakillari bilan uchrashuv tashkil qilindi. 5-noyabr kuni esa oliygohimiz Indoneziya Respublikasining boshlang'ich va o'rta ta'lim vaziri professor doktor Abdulmuti janoblari boshchiligidagi delegatsiyani qabul qilib oldi. 2025-yil 3-noyabr sanasida Hindistonning Mumbai universiteti professori Manish Kumar oliygohimizda turizm hamda filologiya fanlari bo'yicha talabalarga ajoyib seminarlar tashkil qilib berdi. Yangi avlod kadrlarini tayyorlash, ta'lim, fan va innovatsiyalar orqali barqaror taraqqiyot sari O'zbekiston-Xitoy hamkorligi 2-ta'lim forumi doirasida Xitoy Xalq Respublikasining oliy ta'lim tashkilotlari va kasb-hunar markazlari vakillari ishtirokida davra suhbatlari tashkil etildi. Unda Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti rektori Rixsieva Gulchehra Shavkatovna ham ishtirok etib, O'zbekiston va Xitoy o'rtasida ta'lim sohasidagi hamkorliklar mavzusida ma'ruza qildi. Yoshlar orasida ilm-fanni ommalashtirish maqsadida universitetimizning Arabshunoslik oliy maktabi professor va o'qituvchilari oliygohimizga biriktirilgan hududlarning maktablariga tashrif buyurishdi. Tashriflar davomida yuqori sinf o'quvchilari bilan turli suhbatlar tashkil qilinib, ularga oliy ta'lim hamda kasbiy yo'naltirish bo'yicha kerakli ma'lumotlar berib o'tildi. Dasturimizni quvonarli xabarlar bilan davom ettiramiz. Guruhimizning 5-bosqich talabasi Mandarbek Isroilov oktyabr oyida Rossiyada tashkil etilgan belbog'lik kurash bo'yicha jahon kubogida faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritdi. Samandarni ushbu yuksak natijalari bilan muborakbod etamiz. So'z Digest bot maxsus botimizga turli xabarlar kelib tushishni boshladi. Unga ko'ra, oliygohimizning Yoshlar ittifoqi jamoasi tomonidan Zakovat intellektual turniri tashkil qilingan. Turnirda Ulfatlar jamoasi 1-o'rinni qo'lga kiritibdi. Ushbu jamoani yutuq bilan muborakbod etib qolamiz. Ilmiy izlanishdagi talabalar uchun ajoyib imkoniyat. Yoshlar va ilm-fan ilmiy ommabop jurnalining 2025-yil 4-soniga maqolalar qabul qilish jarayonlari boshlandi. Ilmiy maqolangizni jurnalda chop ettirishni istasangiz, ekrandagi manzillarga murojaat qilishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, maqolalar qabuli 1-dekabr sanasiga qadar davom etadi. 8-noyabr kuni universitetimizda O'zbekiston-Xitoy tarixiy, madaniy, ilmiy va iqtisodiy aloqalar rivoji mavzusida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi. Shu bilan dasturimizning navbatdagi soni o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.